Xazinam to'rt til tarbiyalash markazi, hammamizning xazinasi. Çaynakdiki çe bu harfning talaffuz qilinishi mundaq. Çe Әмді bu harfni o'z ichiga olgan misollarni ko'rib o'tamiz. Ç'ning beshidan olinadigan shakli. Misol: cho'mich. Ç'ning bosh va oyog'idan olinadigan shakli. Misol: chechak. Ç'ning oyog'idan olinadigan shakli. Misol: qilich. Ç'ning ayrim shakli. Misol: choch. Tuanda biz rasmga birlashtirib, yuqorida o'rganib o'tgan harfning to'g'ri yozilish tartibini mashq qilib o'tamiz. Cho'mich chi harfining beshidan ulinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Çiçek. Çi harfining bosh va oyog'idan ulinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Qilich. Çi harfining oyog'idan ulinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Choch. Çi harfining ayrim shaklining yozilish tartibi. Kichik do'stlar, tuandagi so'zlarni menga aytib o'qinglar. Choy, chop, chish, uch, cha, na, chana, chi, na, china, cha, pan, chapan, ar, cha, archa. Chik, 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 chik. Uyg'on bolajon, tayyorladi choy sana onajon. Chik, chik, chik. Maktabga yo'l ol, tirishib o'rgan, ustoz so'zi bol. Derslerimiz Türk tili, İngiliz tili, Rus tili, German tili, Uyghur tili grammatikasi, Xitoy tili, matematika, bolalar ana tili, bolalar ingliz tili. Başlangıç seviye, ul seviye, o'rta seviye. Tarbiyalash muddati